assalomu alaykum hurmatli obunachilar kanalimizga xush kelibsiz bizning kanalda bir haftalik ob havo ma'lumotlarini bilib olishingiz mumkin buning uchun kanalga like bosib obuna bo'lishni unutmang o'zgidrot joriy yilning 17-18-19 noyabr kunlari uchun ob havo prognozini e'lon qildi unga ko'ra qoraqalpog'iston va xorazmda havo xo biroz bulutli bo'lib yog'ingarchilik kutilmaydi buxoro navoiy toshkent samarqand jizzax sirdaryo viloyatlarida havo bulutli bo'lib yog'ingarchilik kutilmaydi ammo tuman tushishi mumkin qashqadaryo surxondaryo andijon namangan farg'ona viloyatlarida havo bulutli bo'ladi tuman tushadi respublikaning tog'li hududlarida havo bulutli bo'lib harorat 0.5 va 3.8 darajani tashkil qiladi o'zingizni asrang